Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum muhterem azizler. Dinimizde en ulug ibadet bu namaz. Cennetning kaliti ham namaz hisoblanadi. Ve namazımız to'la mükemmel o'qilinsa, inşallah savobi ziyoda ve Allohning nazarida maqbul bo'ladigan ibodatlardan hisoblanadi. Barchamizga ma'lumki, namozning farzlaridan biri bu qiyomdir. Qiyom ya'ni tik turishlik ve inson tik turganda uning barcha a'zolariga e'tibor qaratiladi. Namozni boshlashda takbiri tahrima bilan boshlansa va uning davomi qiyom bilan bo'ladi. Qiyom esa tik turganda oyoqlarga, qo'llarga va insonning gavda qismiga ham e'tibor beriladi. Biz shu o'rinda azizlar sizlar bilan qiyomda oyoqlarning shakllariga e'tibor bersak, ular qanday bo'lishligi va qanchalik darajada ochilishligi mumkin. Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunday dediler. Saflaringizni to'g'rilanglar. Zira men sizlerin ortimdan ham ko'rib turaman dediler. Anas radıyallahu anhu o'zlari hadisini devam ettirip aytdilar ki, birlarimizning birlarimizga yelkalari yelkalariga, oyoqlari oyoqlariga tegib turar edi deganlar. Mana bu so'nggi so'z Anas ibn Malik radıyallahu anhuning so'zlari hisoblanadi. Sahih al-Buxoriyda kelgan mana bu hadisni ko'plab ulamolarimiz, xususan Fathul Bari kitobida Ibn Hajar al-Asqalani rahimahulloh sharhlab aytganlarki, Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ning so'zi bu mubolag'a tarzida kelgan deganlar. Va Sahih al-Buxoriy kitobiga yozilgan yana bir sharhda Anwar Shoh Kashmiri hazratlari aytadilarki, Faydul Bari kitoblarida men haqiqatan da İbn Hajar al-Asqalaniyning so'zlariga qo'shilaman va bu barcha mazhab sohiblarining so'zlaridir. Ammo yana bir narsani aytamizki, Sharhul Viqoyada qiyomda oyoqlarning oralari 4 barmoq miqdoricha ochiladi. Bu Shofiylarning ham so'zidir. Boshqa bir so'zda bir qarich miqdorida deyilgan degan jumla keladi. Mana shuning uchun ham aytamanki, namozda biror bir holatda ko'rmadimki, jamoat ila o'qiganda yoki yolg'iz o'qiganda insonlarning oyoqlarini orasi farq qiladi degan so'zni topmadim dedilar. Va Sunan Termiziyga yozgan sharhlarda Anwar Shoh Kashmiri hazratlari aytadilarki, oyoqlarning orasi qanday turishligi to'g'risida aniq bir dalil yo'q, ammo qanday bo'lsa-da xushuvga yaqinrog'i bo'lgani ma'qul deydilar. Muhtaram azizlar, hozirgi kunlarimizda oyoqlarni orasini kerib, katta ochib, yonidagilarga xalaqit beradigan bunday insonlar muhtaram azizlar hadislarimizda kelgan yoki mashhur ulamolarimiz aytgan so'zlarga xilof qiladilar. Shuning uchun ham barchalarimiz bilaylikki, Alloh taoloning oyatini payg'ambar alayhissalomning hadislari ila tushunamiz. Chunki har bir oyatni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislari ila sharhlab berganlar. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlarini esa sahobalar sharhlab tushuntirib berishgan. Sahobalarning so'zlarini olimlarimiz bizlarga farqlarini va tushunarli holatlarini yetkazib berishgan. Mana bunday olimlarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Ibodatlarimiz maqbul, barcha amallarimiz Alloh va Rasuli aytganidek bo'lishligini o'zi nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.